Aka, uylanmayman dedimmi, uylanmayman. E, uylanasan dedimmi, uylanasan, tushundingmi? A, uylanmoqchiman, lekin qiz yo'q. Mana, bo'ldi, uylanmayman. Qilib yotibdi-ku, qo'shni qizga uylan. E, qanaqa qiz u, bilasizmi, tanimaysiz-ku. Qaynijon, qarang, man sizga shunaqangi chiroyli qizlardan topib qo'ydim. Mana bu qizni qarang, chiroyligini. Yaxshi, zo'r. Basharangizdan yoqmadimi deyman. A, bunisini qarang, sochlari uzungina. Yaxshi, yaxshi, zo'r, zo'r. Baribir yoqmadimi? Mana eng chiroylisi. Yanga, buni hammasi bitta qiz, просто kiyimi boshqacha ekan. Kim edi o'zi bu? Singlim. A, rostdan. Yo'q, buncha zo'r. Meditsinaga o'qishga kirdimi? Singlim meditsinaga o'qishga kiribdi. Doktor bo'lar ekan. Menga doktorlar yoqmaydi. Yo'q, atmen bo'ptimi? Singlim doktor bo'lmas ekan, atmen bo'pti. Rostdan, prava ham oldimi? Singlim prava olibdi. Hech kim ololmaydigan paytda singlim prava olibdi. Menga ayollar mashina haydashi umuman yoqmaydi. A, yo'q, dugonasi olibdimi? Singlim olmabdi, dugonasi olibdi. Hozirgi paytda prava olish qiyin. Yanga, Ok, yo, i, qayni? nima bu yanga? Niyat qilib chiqaruvdim-da. Qarang bir-birlaringga yarashganinglarni. Yanga, singlingiz mendan ancha kichkina, hali yosh, uylana olmayman. E, yosh emas, 2002-yil shu o'tirib qoldi-da. 2002? Singlingiz o'tirib qolmabdi. Singlingiz yotib qolibdi. I'm addicted to you. Porque son